bir global bo'layotgan muammolardan bittasi, juda ham ko'pchilik bu kasal bilan qiynalyapti. Ko'ksa artrozga chalingan inson avvalo birinchi o'rinda to'g'ri ovqatlanishga e'tibor berish kerak. Bir xil grijam bor deb o'ylaydi, bir xil odam nervim shamollagandir deb o'ylaydi. Hozir tursam deydi, namozimni ham vaqtida o'qiyapman deydi, quvvatim ham joyida deydi, ayolim ham xursand deydi, muammom yo'q deydi. O'sha hammasini jamlangan holda o'sha kapsula ko'rinish keltirishni maslahat berishdi. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bormisiz, omonmisiz? Nutva ko'rsatuvi e'tiboringiz markazida va biz jonajon studiyamizdamiz. Bugun ham biz o'sha oliy toifali shifokor tabib Alijon G'aybullayev bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Rahmat. Alhamdulillah. Ayni paytda bugun biz ko'ksi artroz kasalligi haqida gaplashamiz. O'zi bu kasallikni o'sha ta'riflab bersangiz, nima kasallik o'zi bu? Avvalo assalomu alaykum. Ko'ksa artroz bu kasallik hozirgi kunda juda ham bir global bo'layotgan muammolardan bittasi. Juda ham ko'pchilik bu kasal bilan qiynalyapti. Ko'ksa artroz o'zi qanday kasallik desak, ko'ksa artroz o'sha ikkita o'sha buksa deymiz-ku, ko'pchilik buksa deydi. O'sha tos suyakni uchta qismi yemirilishi, ya'ni ikkita disk o'sha ikkita ushab turgan buksani yemirilishi, ya'ni ko'ksa artroz deydi. Ko'pchilik bu kasalga 2020-yil pandemiyadan keyin, Coviddan keyin juda ham ko'p qo'ng'iroqlar, ko'p kommentariyalar yoki ko'p savollar tushishni boshladi. Chunki bilamizki, o'sha 2020-yil Covid payti juda ham ko'pchilik gormon qabul qildi. Endi ko'ksa artrozni umumiy holatini olsak, ko'ksa artroz ko'pincha o'sha o'pka tuberkulyozi, jigar echinokoki yoki kuchli virusni yallig'lanishlardan kelib chiqqan kasallik. Ko'ksa artrozga chalingan inson avvalo birinchi o'rinda to'g'ri ovqatlanishga e'tibor berish kerak. Chunki vazn ko'targan sari katta vazn odamni o'sha tos suyakka tushtiradigan bo'g'inga kuchli og'riq beradi. Chunki vaznni ko'tarib turish odamga nima bo'ladi? Qiyin bo'ladi. Shuni hisobiga ham odamda o'sha semizlik hisobiga ham suyak yemirilishi mumkin. Ko'pchilikda hattoki avtohalokat bo'ladi. Ko'pchilik asal yiqilib tushdim, hech narsa qilmaydi deb o'ylaydi, lekin yuraveradi. Bir xil grijam bor deb o'ylaydi, bir xil odam nervim shamollagandir deb o'ylaydi. Lekin hech kim o'ylab ko'rmaydiki, juda ham kam odam rentgen yoki MRT qiladi og'rigan paytda. Chunki bilamiz, hamma uyim, joyim deydi, ishim deydi, ishga kech qolaman deydi. Har kimda o'zini tashvishi bor. Shuning uchun shuni oqibatida ko'pchilik bilmagan holda o'sha suyakni ko'ksa artroz darajaga yetib kelishigacha yuraveradi. Buni ham o'sha stepinlar deydi-yu, turlari bor. Birinchi tur, ikkinchi tur, uchinchi tur, to'rtinchi tur. Birinchi turi tez tuzaladi. Og'riq ham uncha bilinmaydi. Ikkinchi turda og'riq sal bo'ladi. Uchinchi turda o'tirsa ham, tursa ham og'riydi. To'rtinchi turda yo yotadi, yo faqat ikkita hassaga tayanib qoladi. Endi bu kasallikni tabiiy yo'l bilan davolashning yo'li bormi? Ko'ksa artrozni tabiiy yo'l bilan davolashning yo'li bor. Avvalo ixlos. Davolayman deb aytolmaymiz. Qo'ldan kelguncha harakat qilamiz. Hozirgi kunda o'sha tabiiy giyohlarning ekstraktlaridan o'sha tabiiy mahsulotlar ham ishlab chiqaryapman. Xudo xolasa mana internetlarda ham, YouTube'larda ham yoki mana shu internet saytlarda ham juda ham yoki televideniyada ham ko'p ko'rsatishyapti. Yurtdoshlarimiz ham ko'rayotgan bo'lishlari ham mumkin. Nutva kompleks mahsulot, o'sha Nutva. Nutva kompleks mahsulotini ahamiyatli tomoni shundaki, nafaqat ko'ksa artrozga, undan tashqari ichgan yurtdoshlarimizga qiziq savol bo'lyapti-da. Alijon aka dedi, bu dedi jinsiy quvvatni ham oshiradimi dedi. Hattoki yosh uylangan o'sha bolalarda jinsiy quvvatni ham oshirayotgan ekanda, bu ham quvvat beryapti aka dedi. Oldin uyqudan tursam dedi, charchoq bilan turardim dedi. Ishga borganlarim kelmasdi dedi. Hozir tursam dedi, namozimni ham vaqtida o'qiyapman dedi, quvvatim ham joyida dedi, ayolim ham xursand dedi, muammom yo'q dedi. Chunki
o'sha nutvani tarkibidagi mahsulot tarkibidagi o'sha dorivor o'simliklar ekstrakti nafaqat ko'ksa artrozga, nafaqat ortiqcha vazn yo'qotishga, masalan, hali yana aytib o'tamiz, hali keyingi mavzularimizda yana boshqa giyohlarni ta'riflab o'taman. Zig'ir urug'i, gulxayri, ayiq quloq, keyin lapuh ildizi bor. Lapuh deydi-da buni, qariqiz ildizi deydi. Qariqiz ildizi o'sha tabobatda juda ham ko'p kasalliklarga shifo. Aynan qaysi kasalliklarga? Qariqiz ildizi asosan ayollarda kista, mioma, eroziyasi bor, kuchli shamollashi bor ayol opalarimizga, singillarimizga tavsiyam juda ham kuchli ildiz hisoblanadi. Foydasi zo'r. Erkaklarga, aka-ukalarimizga, o'sha tanish bilishlarimizga tavsiyam prostata bezda shamollagan bo'lsa, quvg'ida shamollash bo'lsa, yoki kechasi tez-tez qatnayotgan bo'lsa, tahoratlarda tez-tez buzilish bo'lsa ham juda ham ta'siri zo'r. Shularni jamlanganini, masalan, ko'pchilik giyoh icha olmaydi. Adon aka, giyoh ichishga vaqtim yo'q deydi. Hech qanchaga ulgurmayman deydi. Vaqtim chegaralangan deydi. Ertalab tezlik bilan ketaman, tezlik bilan kelganimda o'sha charchab uxlab qolgan bilmay qolaman deydi. Biron bir yo'li yo'qmi degandan keyin bu savollar juda ham ko'p tushadi-da. Bu savol bilasizmi? Bir 12 yildan beri tushyapti bu savol. 12 yildan beri tushirgandan keyin bu savol oxiri shu fikrga keldim. Shuni kapsula ko'rinishga keltirish. Hammasini tarkibiga olgan, o'sha hammasini jamlangan holda o'sha kapsula ko'rinish keltirishni maslahat berishdi. To'g'rirog'i. Hozirgi kunda o'sha 15 ta giyohning ekstraktidan kapsula ko'rinishda nutvani ixtiro qildim. Xo'p, Alijon aka, bu mavzuga, ya'ni bu savolga oldin ham to'xtalgandik. Ko'pchilik yurtdoshlarimizga o'sha ta'sir qilmasligi mumkin. Buni sababi nima asosiy? Juda ham to'g'ri savol berdingiz. Bu savol juda ham ko'p muhokamalarga sabab bo'lyapti hozirgi kunda. Endi aytamiz-ku, mana bilsangiz, 5 qo'l barobar emas. Masalan, bitta odamga ta'sir qilgan narsa 4 ta odamga ta'sir qilmasligi mumkin. Yoki 4 ta odamga ta'sir qilgan narsa bitta odamga ta'sir qilmasligi mumkin. Lekin shu bitta odam, ta'sir qilmagan odam men tuzalmadim desa, xalqning ongi buziladi. Lekin bu yerda tuzalgan 4 ta odam chetda qolib ketadi. Bizlar shundan fikr chiqarishimiz kerakki, bu tabiiy mahsulot. Tarkibida ximikat yo'q. Bu og'riq qoldirmaydi. Bu sekinlik bilan organizmga foyda qiladi, davolaydi. Tabiiy o'sha ekstraktlar davolamaydi. Bu organizmga qo'shimcha yordam bo'ladi. Suyaklarga, bug'unlarga, quv shamollashlarga, o'sha potensial yaxshi bo'lishga, hattoki tarkibidagi o'sha oqsillar, minerallar organizmni nima qilib kuchaytirib beradi. Как aytadi, o'ris aytadi-yu, stimulyator deydi-yu, o'sha stimulyator vazifasini bajaradi. Tushundingizmi? Shuning uchun hamma ko'pcha savol beradi-da, nega o'sha bitta odamga foyda qilmaydi deydi. U odamga ham foyda qiladi. Faqat sekinlik bilan foyda qiladi. Balki uni yondosh kasalliklari bordir, yondosh kasalliklari. Balkim buyrak yetishmovchiligi bordir, balkim yurak yetishmovchiligi bordir, balkim gormon olib turadi, balkim buqog'i bordir. Bilamizki, hozir endokrin muammo kuchayib ketgan davr. Hammada buqoq bor. Birinchi daraja bo'lsa ham buqog'i bor. Ko'pchilik yo'q mana deydi. Lekin birinchi darajasi bo'lsa ham bor. Chunki yeyotgan mahsulotimizda yod yo'q, yod kam. Shuni ham hisobga olgan tarzda mahsulot olib ichish kerak. Buqog'i bor odam agar finans yetsa, bir kurs emas, 2 kurs olib ichish kerak, 3 kurs olib ichish kerak. Chunki soppa-sog' odamga bir oyda zo'r natija bersa, yondosh kasalligi bor bemorlarda sal sekinlik bilan ta'sir qiladi. Ta'sir qilmaydi demayman, ta'sir qiladi, lekin sekin-sekin. O'zi har bitta yurtdoshlarimiz bemor bo'lmasin, ortiqcha vazndan qiynalmasinlar. Bugun ajoyib suhbat bo'ldi. Juda ham o'sha gaplaringiz to'lib ketgan ekan. Yurtdoshlarimiz yana ko'plab savollarni yo'llashsa, albatta biz bu savollarga oydinlik kiritamiz. Nutva iching, albatta yengillikni o'zingizda his qiling. Suhbat uchun tashakkur. Rahmat, sog' bo'linglar. Buguncha bizda shular. Kelasi dasturlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling. Rahmat.